Hurmatli xaridorlar, tovarlarimiz, ko'rpalarimiz hammasidan bor. Bu yoqda qalin наматрасник lar, topperli ko'rpalar, bu yoqda qalin plant ko'rpalarimizdan, hop, korobkali pledlarimizdan sovg'alar uchun juda ham zo'r ishlangan. Narxiga keladigan bo'lsak, 85 ming so'mdan ikki kishilik. Bu yoqda одеял lar, hammasi ikki qavatli одеял bularni. Bir kishilik, ikki kishilik hammasidan bor. Hop, bularni narxlari 105 ming so'mdan boshlab 400 ming so'mgacha, narxi har xil oshib ketaveradi o'ziga yarasha. Bu yoqda Hermes brendidan korobkali momiq pledlarimiz, Idea Home brendidan korobkali momiq pledlarimiz juda ham zo'r ishlangan bular ham. Качество lari ham zo'r, yumshoqqina momiq. Bu ham xuddi shundan. Hop, bu ko'rinishi. Sizlarga bitta ko'rinishini ko'rsatamiz. Sovg'alarga bersanglar ham uyaltirib qo'ymaydigan zo'r narsa. Bu yoqda shuba ko'rpalarimiz, shuba ko'rpalarimizni kundalik ishlatishga без упаковка olsanglar, bularni 140 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Подарка ga упаковка si bilan 150 ming so'm bo'ladi. Bu yoqda Idea pledlarimizdan, bu yoqda yana korobkali har xil pled набор larimizdan. Xo'p, bu Lavanda Home ko'rsanglar, bu ham juda ham zo'r ishlangan, sumkalar bilan bo'ladi o'zini. Pledimiz 90 ming so'm. Qalinlari bu yoqda 150 ming so'm, 125 ming so'm, 180 ming so'm, har xilidan bor. Bu yoqda Xitoy постель larimizdan komplekt летний ko'rpalari bilan bo'ladi. Летний ko'rpasi, простыня si, наволочка si. Depista brendidan bor, Maria Dordan bor, MM brenddan bor. MM brenddan mana bunaqa вышивка li zo'r постель larimizdan kelgan. Buni ham har xil расцветка sidan bor. Летний arzon so'raganlar uchun Xitoy anaqa Juliana brendidan. Bu ham zo'r ishlangan. Narxiga keladigan bo'lsak, 180 ming so'm qilib qo'yganmiz sizlar uchun. Xo'p, yostiqlar so'ragan klientlarimiz uchun yostiqlar 45 ming so'mdan. Bu yoqda assortiment ko'p. Bir jufti 45 ming so'mdan bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, bu yoqda yana постель larimiz MM brenddan bir kishiliklardan komplekt bilan ham летний ko'rpa, простыня, наволочка bilan. Xo'p, bu yoqda sochiq набор larimiz. Ko'rsanglar, bitta банный 100 и bitta банный ikkita 100 bo'ladi. Momiq chiroyli sumkasi bilan. Xo'p, bu yoqda yana olovdan olib kelib qo'yganmiz sizlar uchun. Ko'rsanglar, narxi 10 ming so'mdan, juda ham zo'r narsa, подарка larga ikki xil упаковка da bo'ladi. Ko'rsanglar, bemalol заказ beraverasizlar. Pastda bog'lanish uchun nomerlar qoldiramiz. Bog'lanib aloqaga chiqsanglar, оптом ga ham dona.